Matrisa nima? Bu videoda sizlarga Neo kim? Matrisa filmini maqsadi nima? Simulyatsiya nima? Agent Smith nima uchun Neo'ni ta'qib qildi va Neo'ni virtual olami va haqiqiy olami haqida va eng so'ngida kiber xavfsizlik xodimlari, qora shapkali hakerlar haqida tushuntirishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman, sababi videoni oxirida sizlarga bonus yangilikim bor, sizlarni qiziqtirishiga ishonaman. Videoni boshlamasdan oldin shu narsani aytib o'tmoqchiman. Agar qanaqadir fan masalasida qanaqadir tortishuvli qismda sizlar o'zingizlarning fikringizga tayanib qanaqadir ma'lumot keltirmoqchi bo'lsangiz yoki o'zingizlarning fikringizga tayanib natija chiqarmoqchi bo'lsangiz, o'qishingizlarni, izlanishingizlarni maslahat beraman. 21 asrda yashayotganimiz uchun endi bu narsa qiyin emas. Agar sizlarga savolingiz bo'lsa, qaysidir kitobni o'qib o'zingizlarning fikringizni aytmoqchi bo'lsangiz, shunchaki Google Scholar tizimiga kirishingizlarni o'zi yetadi. U yerda butun boshli olimlarning kutubxonasi mavjud va sizlar kitobni ichidagi narsalarni ham o'qishingiz mumkin va bu ma'lumotlar bilan video davomida sizlar bilan bo'lishaman. 21 asr revolyutsiyasi, ya'ni AI, ya'ni sun'iy intellektdan ham foydalanishingiz mumkin. Misol uchun shunchaki sun'iy intellekt, ya'ni ChatGPT ga kirib, menga shu olim sifatida ma'lumot bera olasanmi desangiz, sizlarga ma'lumot beradi va eng muhimi sun'iy intellekt shu platformadagi Google Scholar platformasidagi barcha ilmiy ishlarga tayanib asoslangan holatda sizlarga ma'lumot beradi. Va sizlar qanaqadir savolingizni to'g'ridan-to'g'ri o'zingizlar izlangan holatda, o'zingizlar o'qigan holatda natija chiqarishingizlar, fikr bildirishingizlar va javob topishingizlar mumkin. Google Scholar orqali topgan kitobingizlar bo'lishi mumkin yoki qanaqadir ilmiy maqola bo'lishi mumkin. Uni agar virtual holatda, uni displeydan, ekrandan o'qishni xohlamasangiz, menga o'xshab, to'g'ridan-to'g'ri bitta printer olishingizlar o'zi yetadi va telefon orqali ham, kompyuter orqali ham shunga o'xshagan kitoblar chiqarishingizlar mumkin. Misol uchun, men hozir aktiv tarzda o'qiyotgan kitob kiber xavfsizlik va mudofa, muammolar va yechimlar va shu narsani ustida ishlashga harakat qilyapman. Simulyatsiya nima? Simulyatsiya nima? Savoliga javob olish uchun Google Scholar ga murojaat qildim va menga birinchi rekomendatsiya qilgan kitobi Nick Bostrom tomonidan yozilgan Are You Living in Computer Simulation? Ya'ni kompyuter simulyatsiyasida yashayapsanmi, yashayapmizmi ko'rinishidagi kitob. Va bu kitobni to'liq o'qib chiqqaningizda buni yozuvchining fikri bilan tanishishingiz mumkin. Yozuvchi biz simulyatsiyada yashashimiz mumkin bo'lishi haqida 3 teoriya keltirilgan va bu 3 teoriyadan bittasida aniq 100% yashayapmiz deb aytishim mumkin. Bu haqida to'liq o'zingizlar fikr bildirishingiz uchun kitobni tarjima qilib yoki tarjima qilmasdan o'qishingizni tavsiya qilaman. Endi sizlarga simulyatsiyani dehqoncha tushuntirishga harakat qilaman. Bitta protsessni yoki butun boshli bitta tizimni real hayotda o'zini qonunlariga asoslangan holatda uni jonlantirish yoki uni his qilishga majburlashga aslida olganda simulyatsiya deyiladi. Simulyatsiyaning bir qancha turlari bor. Misol uchun tarixga qaraydigan bo'lsak, birinchi simulyatsiya zonalari xaritalar bo'lishi mumkin. Ya'ni qo'mondonlar xaritaga qarab turib, urushni oldindan simulyatsiya qilib, urushni taqdirini hal qilishga harakat qilishgan yoki bo'lmasa, misol uchun olma daraxtining simulyatsiyasi bo'lishi mumkin. Kompyuterda olma daraxtining xususiyatlari, yerni fizikasi, yerni tortishish qonuni, yerni o'g'itlari, o'g'itlar soni va hokazolarni to'liq ilmiy tarzda kiritib, unga misol uchun 24 ga 7 suv berganda qanaqa natija olish yoki unga misol uchun ko'mir o'g'iti berilganida yoki unga qanaqadir yetishtiruvchi oqsillar berilganda olma qanaqa hosil berishini oldindan simulyatsiya qilib ko'rish mumkin. Ya'ni oldindan uni haqiqiy hayotda qilmagan holatda, lekin haqiqiy hayotdagi natijasini taxmin qilishimiz mumkin va bu narsaga prediction deyiladi. Matritsaga o'tmasdan oldin simulyatsiyani hozirgi bizning hayotimizda kiritish mumkin bo'lgan yangilik va qulayliklaridan yana oxirgi example keltirmoqchiman. Misol uchun bilasizlar, Elon Musk insoniyat Marsga ko'chmoqchi, Marsda koloniya qurmoqchi va bu koloniyalar bilasizlar, inson jamoalari qurmoqchi va shu jamoalarni hayotiyligini davom ettirish uchun u yoqda bilmayman kislorod yoki Marsda yashash mumkin bo'lgan sharoitlarni keltirish uchun Marsni tuprog'idan unumli foydalanish uchun ham sun'iy intellekt ishlatilyapti. Misol uchun Marsni tuprog'ida nimadir o'stirmoqchi bo'lsak, biz haqiqiy hayotda Marsni tuprog'ini olib kelib, undan yer qilishimiz kerak va unga suv ishlatmasdan turib nimadirni chiqarishga harakat qilishimiz kerak. A simulyatsiyada esa o'sha tuproqni to'liq xossalari, to'liq tabiati, to'liq boyagi kimyosi va hokazosi to'liq ustida ishlangan holatda unda nima o'stirish mumkin, qanaqa o'stirish mumkin, undan qanaqa o'simliklar yetishtirish mumkin simulyatsiyada sun'iy intellekt orqali tezlashtirildi shu ishlar. Va juda ham ko'p matematik yoki bilmayman, fazoga bog'liq, astronomiyaga bog'liq matematik yechimlar to'g'ridan-to'g'ri sun'iy intellektda simulyatsiya qilingan holatda hozir ancha ishlar yengillashtirilgan va ayniqsa Elon Muskni kemasi Mars atmosferasiga qo'nishi yoki Yer atmosferasiga qo'nishi aynan simulyatsiyalar
ekranın içinde, kompyuterin içinde amalga oshiriladi. Matrix nima? Ya'ni Matrix movies, Matrix filmi nimaga asoslangan? Sun'iy intellektdan shunaqa narsa iltimos qildim. Menga Matrix filmini men 10 yoshlik boladek tushuntirib ber dedim va menga u quyidagicha tushuntirib berdi. Hayol qilib ko'r, o'yin o'ynayapsan, lekin o'yinni his qilib o'ynayapsan. Aynan shu narsa real time'da amalga oshirilayotgan bo'lsa Matrix deyiladi. Ya'ni misol uchun biz GTA o'ynaymiz yoki Counter Strike o'ynaymiz, biz bu narsaga feeling, ya'ni his tuyg'ularimizni aralashtira olmaymiz va o'shaning uchun ham u faqatgina virtual o'yin bo'la oladi. Matrix bo'lish uchun hali bor. Matrixda esa inson sezgi organlari orqali o'sha narsani o'ynash kerak, his qilish kerak va Matrixda ekanligini bilmasligi kerak. Va aynan shu narsaga biz Matrix yoki simulyatsiya deymiz. Filmga qaytadigan bo'lsak, filmda Neo ismli bosh qahramonimiz bor va u kechqurun hakerlik qiladigan, kunduzi esa software engineer, ya'ni dasturchi bo'lib ishlaydigan inson. Demak, bosh qahramonimiz Neo bilan tanishib oldinglar. Neo bitta hacker va bu hacker simulyatsiyada yashayaptimi yoki Matrixda emas, haqiqiy hayotda yashayaptimi? Bu narsani savollariga javob qidirish uchun harakat qilayotgan inson sifatida tasvirlangan. Va Neo bilan birinchi marta u kompyuterini oldida uxlab yotganida aloqaga chiqishadi. Ya'ni wake up Neo, uyg'on Neo. Va shu kundan keyin Neoni boshiga kulfatlar tushishni boshlaydi va Neoni haqiqiy olamga chiqishga undaydigan narsa ham aynan Matrixni nima ekanligini bilishga qiziqish. Kinoni oxirigacha ko'rsanglar, 3-4 qismigacha ko'rsanglar bilishinglar mumkin. Aslini olganda Neoni o'zi ham Matrixni bir produkti, Matrixni kodlari bo'ladi. Bu haqida ham sizlar bilan keyingi videolarda to'liq diskushion qilishimiz mumkin. Demak, Neoni haqiqiy olamida, ya'ni Neoni simulyatsiyasidan tashqarida sun'iy intellekt, ya'ni robotlar butun dunyoni egallab olgan bo'ladi va insonlardan energiya ishlab chiqarib, insonlarni simulyatsiyada yashatayotgan bo'ladi. Butun masala, butun Matrix aynan shu yerda tasvirlab berilgan. Undan keyin Matrix Morpheus bilan tanishadi, Trinity'ning kimligini biladi va hokazo. Filmni to'liq ko'rsanglar tushunasizlar. Matrix sizlar o'ylagandek shunchaki fantastik film emas. Matrixdan nimadir o'rganishingiz kerak. Misol uchun, sizlarga hozirgi ilm-fan bilan bog'liq bo'lgan yangiliklardan bittasini aytishim mumkin. Va bu Matrixda bizga yillar oldin bildirilgan. Matrixda misol uchun kung fu san'atlari yoki jang qilish qobiliyatlari va hokazolar to'liq xuddi flashga, ya'ni kompyuterga yozilgandek inson miyasiga yoziladi. Va bu narsani ustida bilasizlar, Elon Musk ish olib boryapti va bu haqida ham yana videolarda gaplashishga harakat qilamiz. Xullas, Matrix deganda shunchaki boyagidek fantastik, insonni uchib yuradigan va o'qlarni qaytaradigan inson haqidagi film emas. Aslida olganda unga dokumentar, ya'ni hujjatli film sifatida qarashingiz mumkin. Ya'ni undan oladigan yagona savolingiz haqiqiy aslini olganda nima? Yoki bitta narsani haqiqiyligini bilish uchun aslini olganda biz nima qilishimiz kerak degan savollarni berishingiz kerak. Neoni sizlarga boshida ham aytdim, hacker va u kinoda, filmda qanaqa qilib tasvirlangan? Ya'ni uni binodan binoga sakrashi yoki uchib yurishi yoki o'qlarni qaytarishi va hokazo, bularning hammasi shunchaki tizimni buzganini bildiradi. Ya'ni matritsa degan bitta tizim bor, kodlar yozilgan va matritsaning ichidagi hacker matritsaning kodini ichidan bug topadi, ya'ni kamchilik topadi va aynan shu kamchiliklardan foydalanib tizimni buzib kiradi. Ya'ni virus, Neoni biz virus deb tushunishimiz mumkin. Agent Smithni esa virusni to'xtatadigan, matritsa tomonidan unga qanaqadir buyruq beriladigan, matritsa tomonidan shakllantirilgan antivirus deb tushunishimiz mumkin. Shunda biz agent Smithni Neoni nima uchun ta'qib qilayotgani va Neoni nima uchun to'xtatmoqchi bo'lganini tushunib olishimiz mumkin. Aslida olganda Neoni kimga o'xshatishimiz mumkin? Misol uchun Counter Strike o'ynaymiz, GTA o'ynaymiz, bilasizlar, GTA'ni onlaynida ham bor, cheat yozishadi. Va cheat orqali o'sha o'yinni fizikasini, kimyosini buzishadi. Ya'ni misol uchun bilasizlar, oldin cheat yozib yoki cheatni aktivlashtirib biz GTA'da uchib ketardik. Misol uchun mashinada yurib turib shiftni bossanglar uchib ketardi. Yoki masalan Counter Strike'da devorning orqasidan insonlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni e'tibor qilayotgan bo'lsanglar, cheat yozgan inson aynan o'sha o'yinni simulyatsiyasida boshqalardan ajralib turadi. Har qanaqa o'yinda cheat ishlatgan insonni sizlar tasavvuringizga sig'dirgan bo'lsanglar, aynan Matrix olamida Matrix simulyatsiyasidagi cheater Neo bo'ladi va uni o'zi bilmaydi. Boshqalar tomonidan uning hacker ekanligi yoki cheater ekanligi unga uqtiriladi va bu narsani his qilishni boshlagandan keyin cheatni to'liq Matrixga qarshi ishlatishni boshlaydi. Agent Smithga to'xtaladigan bo'lsak, videoda ham ko'rgansizlar, Neoni faqat tutishga harakat qiladi. Ya'ni antivirus virusni tutishga harakat qilgandek va bittagina emas, agent Smithdan istagancha topish mumkin va bu ham shu narsani bildiradi. Tizimda virusdan ko'ra antivirus kuchliroq bo'ladi, chunki antivirus butun tizimni permissionlar
ishlarini butun tizimni ruxsatini olgan holatda istagan narsasini qilishi mumkin. Va aynan shuning uchun ham bilishinglar mumkin, Neo o'qlarni qaytarganidek agent Smith ham o'lmaydi. Ya'ni agent Smith ham hech qanaqasiga yo'q bo'lmaydi. Kiber xavfsizlik xodimlarini biz ikki tomonga ham o'xshatishimiz mumkin. Inson kinoni o'zini ko'zi bilan qaraydi va istagan tomonni ko'rishi mumkin. Men bunda agent Smithni kiber xavfsizlik xodimlari deb tushuntirishim mumkin. Sababi qanaqadir tizim yaratilsa, qanaqadir tizim yozilsa, kiber xavfsizlik xodimlari uni himoya qilishga, uni ichidagi fizika, uni ichidagi kimyo buzilmasligiga harakat qiladi. Ya'ni bu tizimlar sifatida sizlar qanaqadir mobil dasturlarni, serverlarni, sun'iy intellektni va hokazolarni tushunishingiz mumkin. Qora shapkali hakerlar esa Neo'ga o'xshab, tizimni kamchiligidan foydalanib, uni o'zini yo'lida ishlatishga harakat qiladi. Faqat filmdan tashqari kiber xavfsizlik xodimlari qanaqadir kompaniya, tashkilot va hokazolarni himoya qilsa, qora shapkali hakerlar maqsadi faqatgina pulga bog'langan, motivatsiyani puldan olgan holatda tizimni buzishga harakat qiladi. Va doim aytganimdek, kiber xavfsizlik xodimlari hamma joyini yamashga, hamma joyini yopishga harakat qiladi, chunki o'sha narsaga majbur. Hakerlar esa bittagina ochiq joyini topishini o'zi yetadi. Xo'p, kiber xavfsizlik haqida to'liq ma'lumotlar beradigan videolarim chiqadi. Misol uchun keyingi videolarda haker kim va alohida mavzuda kiber xavfsizlik xodimi kim va kiber xavfsizlik sohasi nima ko'rinishida savollarga javob topamiz sizlar bilan. Faqat tasdiqlangan ilmiy va fakt ko'rinishida, ya'ni ilmiy ko'rinishda ko'rib chiqamiz. Endi videoni boshida ham aytib o'tganimdek, oxirida bonus qismi mavjud. Bonus deb nimani nazarda tutgan edim? Sizlarda aynan Neo bo'lish imkoniyati bor. Ya'ni sizlarda aynan matritsadan chiqishingiz mumkin bo'lgan hakerlik yo'nalishini, ya'ni kiber xavfsizlik yo'nalishini o'rganish imkoniyati mavjud. Tushuntirib beraman. Biz O'zbekistonda birinchilardan bo'lib kampus atmosferasini zamonaviy tarzda, ya'ni chet el universitetlariga taqlid qilgan holatda tashkillashtiryapmiz. Ya'ni kampusda shared kutubxonalar bo'ladi. Ya'ni foydalanish mumkin bo'lgan, hamma foydalanish mumkin bo'lgan printerlar, Alisalar, Alexalar bo'ladi va hokazo. Xullas, butun boshli researching timini tashkillashtiramiz. Ya'ni insonlar kelib bu yerda o'quvchi bo'lmaydi. O'zi shu sohani ustida ishlayotgan researcher bo'ladi. Ya'ni shu narsani ustida ishlayotgan, shu narsani ustida izlanish olib borayotgan inson sifatida keladi. Va qisqa muddat ichida biz ilmiy izlanish olib borishga harakat qilamiz va butun boshli hatto kampus, ya'ni laboratoriya tashkillashtirishga harakat qilamiz. Va buning ichida biz ham texnik va ham nazariy bilimlarni olishga harakat qilamiz. Kampusda sizlar ko'rishingiz mumkin bo'lgan taomxona, 24/7 coworking zonalari, internet bilan ta'minlanish, dam olish uchun kapsulalar, section room alohida. Men ham shu yerda bo'laman. Cyber security atdelimiz bo'ladi, media va dasturchilar atdeli bo'ladi va sizlar shularning ichida bilim olishingiz mumkin bo'ladi. Biz shu narsani taklif qilyapmiz. Hat jamoasi bo'lib turib. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa shu fikrim, Hadni YouTube kanaliga obuna bo'lishingiz mumkin. Hadni YouTube kanalida biz tez kunda kampus haqida to'liq videoni yuklashimiz mumkin va videoni ko'rib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda sizlarga shunaqa qiyin narsalarni inson tilida, ya'ni o'zimiz tushunishimiz mumkin bo'lgan tilda aytib o'tishga va sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Keyingi mavzularimiz juda ham super. Videolarni o'tkazib yubormaslik va qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin.